Yer yuzida hozirgi kunda eng qimmat avtomobil Bugatti Veyron hisoblanadi. Bugatti italyancha ism bo'lib, 1909-yil italiyalik Ettore Bugatti mazkur tezyurar superavtomobil zavodiga asos solgan. Bugatti avtomobil ishlab chiqarish kompaniyasi bugungi kunda aniqrog'i 1998-yildan Germaniyaning Volkswagen konserni tarkibiga kiradi. Ikkinchi jahon urushi davrida ushbu kompaniya boshqa yirik avtokonsernlar singari avtomobil ishlab chiqarishni to'xtatib, samolyot ishlab chiqarishga moslashtirilgan. Bugatti model 100 rusumli samolyot aynan shu kompaniya mahsuloti hisoblanib, u 2-chi jahon urushining so'nggi yillarigacha ishlab chiqarilgan. 2007-yil 13-martda kompaniyaga direktor etib tayinlangan doktor Franz Josef Pefkan kompaniya avtomobillarga kerakli o'zgarishlar kiritdi va 2007-yil 25-aprelda har yili o'tkaziladigan dunyoning eng kamyob avtomobillari ko'rgazmasida Bugatti Type 57S Convertible rusumi eng oliy o'ringa loyiq topildi. Aynan shu yil 11-sentyabrda kompaniya yangi superkarni Bugatti Veyronni ommaga namoyish etdi. Uning bahosi juda qimmat, ya'ni 1,5 million yevro bo'lishiga qaramay, ko'rgazmaning o'zida uni sotib olishdi. 2007-yil 17-oktyabrda kompaniya tarkibini kengaytirdi. Birinchi rasmiy distributor Gonkongda faoliyat boshlagan bo'lsa, 23-oktyabrda Rossiya Federatsiyasida ikkinchi distributor ochildi. 2007-yil 28-noyabrda kompaniya tashabbusi bilan Bugatti avtomobili sohiblari uchun maxsus yo'lni his qil shiori ostida bepul haydovchilik kurslari tashkil qilinib, unga kompaniyaning birinchi raqamli haydovchisi Pierre-Henri Raphael rahbarlik qildi. 2008-yil 20-aprelda yana bir yangi distributor Xitoyda, Pekinda, Shanghayda va Shenzhenda ish boshladi. Dunyodagi eng qimmat va eng yaxshi avtomobil sovrini sohibi Bugatti Veyron Grand Sport rusumi 2008-yil 16-martdan ishlab chiqarila boshlandi. Ushbu avtomobil saloni fransuz dizaynerlar loyihasiga asosan ishlangan bo'lib, u ko'rinishi va eng tez yurarligi bilan qolaversa xavfsizligi bilan o'z raqobatchilarini ortda qoldirdi. Bugatti kompaniyasi boshqa kompaniyalar singari o'zi haqidagi to'liqroq mahsuloti to'g'risidagi ma'lumotlarni oshkora etmaydi. Ishlab chiqarish jarayoni va shu kabilarni hatto maxsus ommaviy axborot vositalariga ham taqdim qilishdan bosh tortgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, u haligacha birinchilikni raqobatchilariga bermay keladi. Bugatti avtomobillariga 4 yil kafolat berilishi esa kompaniya mijozlarini yanada ko'payishiga olib keldi.